Odamlaymiz Mardona, Mardona, Mardona. Tumanimiz aholisi, hurmatli yoshlar, sizlarni O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizlarning mardligingiz, fidoyiligingiz va jasoratingiz har birimiz uchun ilhom manbai. Sizlar ona vatanimiz uchun shirin joningizni hech ikkilanmasdan fido qilgan jasur o'g'lonlar. Sizlarning har bir bebaho ne'matdir. Shuning uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Milliy armiyamiz qisqa tarixiy davr ichida zamonaviy qurol aslaha bilan yuqori darajada mustahkam bo'lib, turli klublarga ega bo'lgan, xalqimizning ishonchli tayanchiga aylangan, prezidentimizning doimiy e'tibori va g'amxo'rligida qurolli kuchlarimizning salohiyati yil sayin oshib, yurtimiz himoyasini mustahkam negiziga aylanmoqda. Va erkin xalqimizning yangi muqaddas bir bayrami sifatida nishonlanib, yildan yilga xalqimizning ko'ngildan, ichki dunyosidan chuqur joy olib bormoqda. Prezidentimizning bevosita rahbarligida sun'iy yillar mobaynida yurtimizda davr talabi va jahon andozalariga javob beradigan qurolli kuchlarni barpo etildi. Shu davr ichida amalga oshirilgan ishlarni baholar ekanmiz. Bugungi kunda O'zbekiston amalda o'zining zamonaviy, ixcham va harakatchan, yaxshi qurollangan, mamlakatimiz barqarorligi va xavfsizligini, sarhadlarimiz daxlsizligini, xalqimizning tinch va osoyishta hayotini ishonchli himoya qilishga qodir bo'lgan milliy armiyamizga ega deb bemalol ayta olishimiz mumkin. Orif Oydinovlar faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Harbiy qismimiz va barcha Kakaydi garnizonida joylashgan harbiy qism va muassasalar butun mamlakatimizda harbiy intizomni mustahkamlab, o'ziga yuklatilgan vazifalarni a'lo darajada bajarish uchun shay holatda turibdi.